بسم الله الرحمن الرحيم اون بشنش درس نسبول فعل المضارع مضاري في لين ناس بولش اورن يعني اخر بولش اورن صدق البيتيلك اول درس ده بس نما نوتيك بس سوز يشت يعني خطادن سلامت بولش مز اجون معلوم يعني من شو نحو المن جرامت كان اورجان مز كراك ديدلر معلف Ani endi savol bo'ladi o'quvchilarning orasidan ana shu qoidalarni bizga o'rgating degan. Ani endi muallif o'zlari mana javob berib nasbul fi'lil mudori'i avvalambor muzori fe'lining nasb bo'lishini sizlarga o'rgataman deyaptilar. Ammal fi'lu fayunsabu iza kana qablahu ahad hazihi al-hurufi an lan izan kay. Ammo fe'lga kelsak, undan oldin ushbu harflardan biri bo'lsa nasb qilinadi deyaptilar. Ya'ni muzori fe'lidan oldin an, lan, izan, kay harflari kelsa, oxiri nasb bo'ladi deyaptilar. Mana yaktubu alohida tursa, b'ni tepasida u turibdi. Ana endi an kirgandan keyin a'ga aylandi. An yaktuba bo'ladi. Katta kitoblarga tushganimizda mana shunday holat bo'lsa, bizga harakat kerak emas, chunki bilamiz, mana an keldi, oxiri a bo'ladi. Nafaqat an, bu ham kelsa. Lamma kanat as-salamatu min al-khata'i fil kalami تتوقف على أن نعرف في أي تركيب يكون الفعل منصوبا أو مجزوما أو مرفوعا وفي أي تركيب يكون الاسم مرفوعا أو منصوبا أو مجرورا كان من اللازم أن نشرع في معرفة القواعد التي توصلنا إلى ذلك أني دايت يبتركي قاچونكي كلام دان خطا بولشليك سوينج بولاريكن تاينج بولاريكن nimaga xatodan ya'ni so'zlashayotganda xatodan salomat bo'lishimiz nimaga tayanch bo'ladi Nimaga suyanamiz? Biz an-na'rifa biz qaysi tarkibda fe'l mansub bo'lishi yoki majzum yoki marfu' bo'lishi va qaysi tarkibda ism marfu' yoki mansub yoki majrur bo'lishini bilishimiz suyanch bo'lar ekan kana min al-lazim ani endi bizga lozim bo'ladi, kerak bo'ladi. An-nashra fi ma'rifati al-qawa'idi qoidani bilishligimizda qoidani bilishlikni boshlashimiz lozim bo'ladi. Bu qoida bizni ana shu xatodan to'g'ri so'zlashga olib boradi. Bizni xatodan to'g'ri so'zlashga olib boradigan qoidalarni bilishligimizni boshlashimiz lozim bo'ladi. Xullas aytayaptilarki, to'g'ri so'zlash uchun, ya'ni gaplarimiz arab tiliga muvofiq bo'lish uchun qoidani bilishimiz kerak deyaptilar. Xo'p, ani endi bizga qoidani aytib bering ustoz deyilsa, fal fi'l yunsabu fi arba'ati mawadi'a va yujzamu fi 16 mawdi'an va yurfa'u fi ghayri zalika. Fil 4 o'rinda nasb o'qiladi va 16 o'rinda jazm o'qiladi va undan boshqa o'rinlarda raf o'qiladi deyaptilar. Buni yodlab olamiz. Savol: Mal ahvalu allati yakunu biha taghayyuru awakhir al-kalimat al-mu'rabati? Xo'p, bu oldingiz tushib qolgan shekilli. Xo'p. Ana endi bizga misol beradilar. Anga misol. An moq ish ma'nosi beriladi. Nahvu masalan yasuruni an tanjaha mana. Sening muvaffaqiyat qozonishing meni xursand qiladi mana. Andan keyingi kelayotgan muzori fe'li oxiri a bo'ldi. Lan mana nahvu lan yasudal kaslanu. Hargiz dangasa boshliq bo'la olmaydi. Mana landan keyingi kelayotgan muzori fe'li oxiri nima bo'ldi? Mansub bo'ldi. Izan nahvu izan tablughal majda javoban liman qala sa'jidahidu. Xo'p, mana izanga misol aytayaptilar. Yaqinda men tirishaman degan kimsaga shunday javob berasan. Unday bo'lsa, sen obro'ga, sharafga erishasan. Tablugha mana oxiri nasb bo'ldi. Kay nahvu jitu kay ata'allama. Ta'lim olishlik uchun keldim mana. Kay uchun ma'nosida. Bu unday bo'lsa lan hargiz an moq ish. Va ala hadha al-qiyas mana shu qiyosga binoan deyaptilar. Ya'ni yuqoridagi qoidani yaxshilab bilib oling deyaptilar. Qachonki muzori fe'li dan oldin ushbu harflar kelsa, oxiri mansub nasb bo'ladi deyaptilar. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Keyingi dars mana muzori fe'lining jazm o'rnini o'rganar ekanmiz. Vallohu a'lamu bis-savob.